Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoda birgalikda juda ham mazali, kam xarj va hammada o'xshab chiqadigan keks tayyorlaymiz. Kerak bo'ladigan barcha mahsulotlarni videoning tagida yozib qoldiraman. Videoning tagidan topsangiz bo'ladi. Bo'lmasam boshladik. Demak, birinchi navbatda idishga 3ta tuxum solamiz. Uni ustiga shakar, ozgina tuz va vanilli shakar ham solib, mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Shakar erigungacha, agar nabodo mikseringiz bo'lmasa, bemalol venchikdan foydalansangiz ham bo'ladi. Mikser skorostini sekin tezlashtirib boramiz. Massaning rangi o'zgaradi va shakar erishni boshlaydi. Undan keyin ustiga o'simlik yog'i qo'yamiz va yana mikserda aralashtiramiz. Keyingi mahsulotimiz bu xona haroratidagi sut. Sutni ham solib, mikser qilib olamiz. Demak, hammasini aralashtirib bo'lganimizdan keyin oldindan elangan un kerak bo'ladi. Unning taxminan yarmini solamiz. Mikser yordamida aralashtiramiz. Endi esa buni ustiga razrixlitsil qo'shamiz va unni ham qolgan qismini qo'shib, xamirimizni to'liq tayyorlab olamiz. Nega un hammasi bittada solinmaydi? Chunki hammaning uni har xil, navi har xil, quruqlik har xil bo'lgani uchun o'sha 2-3 qismga bo'lib solgan ma'qul. Ko'rib turganingizdek, massa bir xil holga keldi. Endi buni teng 2 qismga bo'lib olishimiz kerak. Teng 2 qismga bo'lganimizdan keyin bittasiga kakao solamiz. Kakao albatta elangan bo'lishi kerak. Oldindan bunga e'tibor beringlar. Ustiga sut solamiz va yaxshilab bir xil holga kelgungacha aralashtiramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, shokoladni qismi ham tayyor. Endi qolipni olib, unga ozgina o'simlik yog'i solib, qolipni yog'laymiz. Keks yopishib qolmaslik va oson ko'chishi uchun. Endi bo'ya tayyorlab olgan xamirni solamiz. Birinchi oddiy kakao qo'shilmagan xamirdan ozgina solamiz, keyin esa kakao qo'shilgandan solamiz ozgina va xuddi shunaqa ketma-ketlikda bitta unisdan bitta bunisdan qilib hammasini solamiz idishga. Demak, xamirni hammasini o'sha ketma-ketlikda sobolganimizdan keyin bitta silkitib yuboramiz va oldindan 180 gradusda qizdirilgan duxovkaga taxminan 30-35 daqiqaga qo'yamiz. Mana ko'rib turganingizdek, keksimiz tayyor. Juda ham chiroyli chiqadi va haqiqatan ham ichiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Tayyorlanishi oson. Ichi, misol uchun, unaqa xol ham chiqmaydi, quruq ham chiqmaydi. O'rtacha chiqadi, ana hammaga to'g'ri keladigan, maza qilib tanovul qilsa bo'ladigan. O'ylaymizki, albatta sizlar ham bu retsept yordamida keksni tayyorlab ko'rasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Tez kunlarda ko'rishguncha.